AQSh prezidenti Donald Tramp ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida o'zining Iso Masih qiyofasidagi suratini e'lon qildi. Sun'iy intellekt orqali yasalgan suratda Tramp shifoxonadagi bemor to'shagi ustida tasvirlangan. Suratda uning kaftlaridan nur taralayotgani va u qo'llaridan birini bemorning peshonasiga qo'yib turganini ko'rish mumkin. Shuningdek, Trampning atrofida askar, hamshira, duo qilayotgan ayol hamda unga qarab turgan kepkali erkak aks etgan. Ushbu kartina ko'plab nufuzli xristianlar, jumladan AQSh prezidenti tarafdorlari tomonidan keskin tanqidga uchradi. Fox News boshlovchisi Rayli Geyns u bu suratni nega e'lon qilganini tushuna olmasligini aytdi va Trampga biroz kamtarroq bo'lishni tavsiya qildi. Yana bir konservativ sharhlovchi Megan Basham esa Trampning postini shakkoklik deb baholagan. Ko'p o'tmay Tramp bu suratni o'chirib yubordi. Jurnalistlarning shu haqdagi savoliga javob berarkan, suratni sahifasiga o'zi joylashtirganini tasdiqladi, lekin uni fake newslar noto'g'ri talqin qilayotganini aytib, u yerda aslida odamlarni davolaydigan shifokor sifatida tasvirlanganiga ishontirmoqchi bo'ldi. Lekin u va Rim papasi Lev 16 o'rtasidagi dahanaki tortishuv fonida bunga amalda hech kim ishonmadi. AQSh prezidenti shu kunlarda Rim papasini Yaqin Sharqdagi urush bo'yicha qarashlari uchun tanqid qilgan va uni bo'shanglikda ayblagandi.